Assalomu alaykum, xayrli kun hammaga. Xudo xohlasa, 2025-yil 19-dekabr sanasiga ko'ra navbatdagi oshxona mebelimizni Kuyko'pirga Safargul opamizning xonadonlarini o'rnatdik. O'g'illari Sherzod akamiz Rossiyadan onlayn zakaz qildilar, xudo xohlasa, oilasi uchun подарка bo'ladi bu yangi yilga. Yangi yilda yangi yil aksiyalari bilan qilib berdik, xudo xohlasa. Мойка larimiz кухонный mebelning ichida bo'ladi. Отдельный pul olinmaydi. Telefon nomerlarimiz pastda bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, murojaat qilaverasizlar. Yana shunday ledli, свет li variantlari. Qullablarimiz 100% вакуумный bo'ladi. Bu yeri 100% PUH plastik, chetlaridan apparatlar, ruchkalar ham eng zo'r ruchkalardan bo'ladi. Свет larimiz 3 xil rangda yonadi. Свет lar yana shunday shapkali varianti bo'ldi bu. Materialimiz akril, иранский, har doimgidek chempion inox akrilimiz bo'ladi. O'rtalari esa российский laminatdan kafelchalarni ham qilib berdik. Kimga zo'r kerak bo'lsa, murojaat qilaverasizlar, xudo xohlasa.